qarshi kurashish bo'limi xodimlari tomonidan olingan tezkor ma'lumot asosida viloyat ichki ishlar boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda 1987-yilda tug'ilgan fuqaroning o'ylamay qo'l urgan xavfli ishi fosh etilgan. Qonun oldida birma-bir javob berayotgan Halima Ermatova bu ko'chaga kirganiga ancha bo'libdi. Ilgarilari ham qilmishlari uchun bir emas, 10 emas, 20 marotaba bosh ekan. Qarab ketib qoldi. Men pushaymon biz, endi bir marta shu ishni o'p qoldi, e'tiborsizligimiz oqibatida. Iloyim, ulkan hech kim boshga tushmasin. Aziz do'stlar, video roligimiz keng tarqalishi uchun like tugmasini bosishni hamda kommentariyaga o'z izohingizni qoldirishni unutmang. Kimda kimga kerak bo'lsa qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Lochinbek hamda Madina nomerlari. Farg'ona viloyatining Qo'shtepa tumani Sarmazor mahalla fuqarolar yig'indagi aholi yashash xonadonlaridan birida marixuana giyohvandlik vositasi saqlanayotgan ekan. 2019-yil 19-noyabr kuni soat 11:00 Farg'ona viloyat bojxona boshqarmasi kontrabanda va bojxona qonun buzilishiga qarshi kurashish bo'limi xodimlari tomonidan olingan tezkor ma'lumot asosida viloyat ichki ishlar boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda 1987-yilda tug'ilgan fuqaroning o'ylamay qo'l urgan xavfli ishi fosh etilgan. Gumonlanuvchining cho'ntagi, xonadon hovlisidan o'tuvchi beton ariq ichida hamda yerto'lasidan shisha bankalarda qog'oz o'ramlar va gugurt qutilarga quritilgan holda joylangan o'tkir hidli och yashil rangli vosita olingan. Ekspertiza xulosasiga ko'ra, ular marixuana giyohvandlik vositasi bo'lib, og'uning og'irligi 467 grammni tashkil etmoqda. Ayni vaqtda holat yuzasidan qonun ustuvorligini ta'minlash choralari ko'rilyapti. Sud zalida bugun qilmishidan pushaymon, xatolariga iqror, jinoyati uchun qonun oldida birma-bir javob berayotgan Halima Ermatova bu ko'chaga kirganiga ancha bo'libdi. Ilgarilari ham qilmishlari uchun bir emas, 10 emas, 20 marotaba bosh ekan. 66 yoshga kirganida esa 21 marotaba sudlanuvchi sifatida o'tiribdi. Yana firibgarlik. Yaxshi niyatli odamlar hayotiga aldo, yolg'onlarni aralashtirgani yomonda. Birimiz ikki bo'lsa shu bolamizga uyob beraylik deganmiz. Sizga o'xshagan mashinaga uchrab olib chiqib ketdi, shu 4 ta molni indamadi. Odam dilidagini bilib bo'lmas ekanda. Halima Ermatovani shu yoshda gumondor yoxud sudlanuvchi degingiz kelmaydi-yu, lekin birini doppisini boshqasiga kiydiraverib jinoyat qilib qo'yganda. Tergov surishtiruv harakatlarida ma'lum bo'lishicha, Halima Ermatovaning jinoiy harakatlari ortidan 3 kishi 52,5 million so'm zarar ko'ryapti. Qonunni buzgandan keyin esa javob berish kerak. Ro'mollarni o'rab olgan edim. Men buni mashinaligini bilmagan, o'zimga o'xshagan xotin deb. Keyin xo'jayinim aytdiki, nima 7 millionni 28 millionga olisharkan dedi. Dediki, ertaga ertalab molda arg'amchilari bilan 5 million pulni olib kelib tashab ketamiz. 1 aprelda qolgan pulni 23 millionni tashab ketamiz deyishdi. Biz shu bilan ha bo'pti dedik. Ertasi kuni kelishmadi. O'g'lim telefon qildi. Shu 15 kuncha telefon qildik-da, ana ketyapmiz. Nima, tovarim bor dedi. O'g'lim Farg'onada magazinim bor deb magazinga chaqirdi. Borsa magazinda ishtima yo'q ekan. Rosa kechgacha kutibdi. Ona oilada farzandlariga oyna, namuna. Halima Ermatovaning ham bolalari bor. Ammo ular bugun onasining holidan bexabar, o'zga yurtda o'z tashvishlari bilan bandlar. Bo'sh vaqtini farzand tarbiyasiga emas, jinoyat ko'chasiga zo'r bergan ayol qismati bu ahvolda kechmasligi mumkinmidi degan savol kishini chuqur mushohadalarga chorlasa qani. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksi 254. Qonun oldida barcha barobar. Ayoldir erkak noqonuniy ish qildimi? Javobgarligi muqarrar. Halima Ermatovani ayolligi, yoshi har qancha mehrga loyiq bo'lmasin, jinoyatdan jabrlanganlarga ham oson emasligi bois unga nisbatan Jinoyat kodeksining tegishli moddasiga ko'ra bu safar 5 yil u 2 oy muddatga ozodlikdan mahrum etilsin degan hukm o'qildi. Halima Ermatovaning 22 marotaba jinoyatga qo'l urmasligi masalasi esa keng jamoatchilik zimmasida qolmoqda. Marg'ilon shahrida istiqomat qiluvchi Abduqahhor Jalolov avtomashina boshqarish bo'yicha yetarli malaka va tajribaga ega bo'lganda balki bugun bu holatga tushmasdi. Men o'rta mashinasi minib chiqdi, avrab ketib qoldi. Men pushaymon biz, endi bir marta shu ishni o'p qoldi, e'tiborsizligimiz oqibatida. Iloyim,
Ülkeden hiç kim başka düşünmezsin. Jinoyat ishlari bo'yicha Marg'ilon shahar sudida ko'rib chiqilgan jinoyat ishi materiallarida bayon qilinishicha, haydovchilik qilishga ruxsatnomasi yo'q yigit o'ziga tegishli bo'lmagan Lacetti'da Farg'ona shahrining Qirguli mavzesida Damas rusumli transport vositasi bilan to'qnashish oqibatida har ikkala avtomashinada bo'lgan 10 nafarga yaqin shaxslar turli darajada tan jarohat olib shifoxonaga yotqizilganlar. Mazkur tashvishlarni esa oldini olish imkoniyatlari bor edi. 7 nafar jabrlanuvchi o'zlariga nisbatan yetkizgan zarar, ya'ni tan jarohati, yengil tan jarohat bo'lganligi uchun ular sud muhokamasida hech kimga nisbatan da'voimiz yo'qligi ma'lum qilishdi. Lekin bir nafar o'sha jabr ko'rgan shaxs haligacha yotoq rejimida davolanyapti. Sudlanuvchi Jalol Abduqahhorga uzil kesil 3 yil 6 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi, shu bilan birga 3 yil muddatga transport vositalarini boshqarish huquqidan mahrum qilish tarzidagi qo'shimcha jazo chorasi tayinlandi. Sud tomonidan yo'l transport hodisasi bo'yicha o'tkazilgan barcha qonuniy harakatlar ko'rib chiqilib, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddasi bilan hukm chiqarildi. Bizning maqsadimiz yo'llarda xavf va xatarlardan xoli bo'lish uchun beparvoliklarga barham berishdan iborat. O'tkirbek To'lqinjonov majburiy ijro byurosi Quva tuman bo'limida davlat ijrochisi sifatida 2019 yil fevral oyidan buyon ishlab kelayotgandi. Xizmatda qazosi bilan voyaga yetmagan farzandlar uchun to'lanadigan moddiy ta'minotni o'z vaqtida amalga oshirmagan shaxslar bilan ishlash davrida o'rtada ziddiyatli vaziyatlar ham bo'lib turgan ekan. Joriy yilning 19-avgust kuni aliment to'lovlardan qarzi 10 million so'mdan ortib ketgan shaxs xonadoniga qonuniy tartibda qarzdorlikni undirishga boradi. Alimentdan bo'lgan qarzini undirish uchun mol-mulkka qaratish bo'yicha uyga kirmoqchi bo'lganimizda, uyga kirgizmaslik maqsad bo'ldi. Maqsad bo'yicha oyog'imga temir jism lom bilan kelib urib, meni o'sha yerda yotqizdi. Amaldagi qonunlarimizda ota-onalar voyaga yetmagan farzandlarini boqish va tarbiyalashga majbur ekani belgilangan. Farzandi ta'minotini o'z vaqtida bajarmay, qonunlarga qarshi borgan shaxsning davlat ijrochisiga tan jarohat yetkazish bilan bog'liq jinoiy harakati jinoyat ishlari bo'yicha Quva tuman sudi tomonidan keng jamoatchilik ishtirokida muhokama etildi. Mani bolam u bu ishga osh so'rab bordimi, o'z uchun non so'rab bordimi? Yo'q, mani bolam davlat xizmatini bajarayotgan paytda nahot ekan lom bilan ham uradimi? Bir umr mani bolamni halvoli nima bo'ladi hali? Xudoga ayon. Iloyi mani bolam sog'ayib ketsin. Mani dardimi faqat onalar tushunadi. Boshqalar tushunmaydi. Men shuni o'tinib so'raymanki, shu o'rnak bo'lsin shular qolganlarga. Jahl kelganda aqlni yo'qotish oqibati yaxshilik bilan yakun topmasligi aniq. Sudlanuvchi Musaffoxon Hojimatov buni anglay olmaydigan yoshda emasdi. U istiqomat qiladigan Sokeldi mahalla fuqarolar yig'inlari faollari ishtirokida muhokama qilingan sud majlisida o'ylamay bosilgan qadam ortidagi tashvishlar keng jamoatchilik ishtirokida atroflicha tahlil qilindi. Ko'pni ko'rgan insonlar birlashar ekan, sudlanuvchiga tarbiyaning ta'sirli choralarini qo'llash lozim ko'rildi. Qilmishimdan afsusdaman. Xatoimdan afsusdaman, qaytib qaytarilmadi. Ularni inobatga olib, oilamda xato sharoitlarim og'irligi inobatga olib, menga shu yengilliklar bo'lishini iltimos qilaman. Afsusdaman, qaytarilmadi qaytib. Sayyor sud muhokamalari chog'ida sudda to'plangan barcha materiallar, guvohlar va xolislar tinglandi. Qonunlar tartibini bajarayotgan xodimga faol qarshilik qilgan Hojimatovning aybi barcha dalillar bilan to'liq isbotlandi. Sud jabrlanuvchini, sudlanuvchini, guvohlarni ko'rsatuvini tinglab, ish hujjatlari bilan to'liq tekshirib, tanishib chiqib, sudlanuvchiga nisbatan 3 yil 6 oy muddatga ozodlikdan cheklash jazosi tayinladi. Shuningdek, sudning hukmi bilan sudlanuvchidan jabrlanuvchiga yetkazilgan moddiy va ma'naviy zararlar undirilishi ta'minlanib, jinoyat haqiqati bo'yicha adolat ustuvorligi o'rnatildi. 4 yoshlar yana aslida yig'loq emas. Mashg'ulotlar vaqtida bu holat tabiiy hol. Shunday bo'lsa-da u gimnastikani sevadi. O'ttiz nafar o'quvchim bor. Ular orasida yana eng kichigi bo'lsa ham xalqaro turnirlarda birinchi o'rinni egallab kelmoqda. Men undan faxrlanaman, deydi Feruza Yunusova. Menga Riana boshida kelgan paytda 3 yosh edi. U juda ham kichkina edi kelgan paytda. Uni men tushunmasdim. Nimadir deb gapirasiz, lekin
gapiga tushunib bo'lmas shunchalik kichkinaligidan, lekin shunga qaramasdan u juda ham tirishqoqligi tufayli, harakat qilganligi tufayli shunchalik yutuqlarga erishdi. Men bu bilan faxrlanaman. Yaqinda Birlashgan Arab Amirliklarining Dubay shahrida o'tkazilgan xalqaro turnirda Riyana birinchi o'rinni egallab, O'zbekiston bayrog'ini yuqoriga ko'tardi. Qizaloq oilada yagona farzand. Onasi Kim Aynur qizim birinchi o'rinni olishini kutmagan edi. Men hayratda qoldim, deydi biz bilan suhbatda. Boshida ko'p yig'lardi Riyana. Qolmayman dedi, olib tashardik. Adasi bilan turardi edi. Keyin trener urishardi. Riyana, yig'lama, bu ovoz chiqarib yig'lasdi. Men olib ketaman dedim adasi. Yo'q, olib ketmaysan. Yaxshi shunda o'rganadi. Dubayda juda ham katta musobaqa bo'ldi. 18 ta